Yo'q, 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 nimasi bu? Yo'q, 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 yo'q. Bismillah. Yo'q. Oh, yomon tush ko'ryapman. Yaxshi ham tushim ekan. Tushimda hamma joy dumaloq bo'lib qolibdi. Minecraft dumaloq bo'lsa ya. Ha, shu ham tushmi? Xo'p, bir havo almashtirib kelay. What the qanisan Jamol? Nimalar bo'lyapti? What? What the? Dumaloq! Jamol! Qayergasan? Uygamisan? Jamol! Ye? Nimalar qilyapti bu? Ye? Shunaqa joyi bormi uni uyida? What the? O, tunnel bor ekan-ku uni uyida. Xo'p, tushaylikchi. Okey. Yo! Yo! What? Bro, ko'rdingmi? Minecraft dumaloq bo'lib qolibdi. Ko'rdingmi? Bu yoqqa chiqqan. Okey, chiqdingmi? Okey, qara. Minecraft dumaloq. Menga bu juda yoqa boshladi. Men bu yerda hammasini ko'rishim kerak. Hamma kerak narsalaringni olib chiq. Biz sayohatga chiqamiz. Mayli, go. Men ham kerak narsalarimni olaman. Let's go. Dumaloq Minecraft. What? Yo. A few moments later. Yo, what? Trillion yildan beri kutib turman. Hali ham kelgani yo'q, a. Uf, o'zi nima qilyapti? What? Kel narsalar shumi? Let's go, bro. Короче, biz ana bu yerga borishimiz kerak. Xo'p, o'sha yerga sayohatga chiqamiz, keyin uzoqroqqa ketamiz. Men dumaloq yerda hammasi joyini ko'rib chiqishim kerak. Go. Wo, mana bu yerlar ham realniy. Let's go, bro. Bitta suvga sakrab ko'ray, bitta ko'ray. Go, sakra. Sakra. Yo, let's go. Nihoyat o'rmonga ham kirib olyapmiz. Wow, уже juda realniy chiroyli ekan, ha? Короче, hayot qonuniga o'tamiz. Bizlar rivojlanib olishimiz uchun bizlarga birinchi o'rinda daraxt kerak. Xo'p, mana bu daraxtni sindirishimiz kerak. Let's go. Xo'p, buni ko'zi bor. What the fuck? Ikkinchi o'rinda esa bizga ovqat kerak. Uning uchun bizga qilich kerak. Qilich bilan ovqat topamiz. Let's go. To'xta, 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 to'xta. To'xta. Qayerga ketyapsan? To'xta. Xo'p, endi biza bironta yashash uchun joy topishimiz kerak, to'g'rimi? Xo'p, tushamiz. Yo, what? Bro, ichiga kirib ko'rishim kerak men. Let's go. Siz shu yerda turib turing, okey? Xo'p, mana yaxshi fonar olib olgan ekanman. Xo'sh, okey. Wow. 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 Let's go. Sandiq. Xo'sh. Ye, qanaqadir kitob bor ekan. Yo, what? Men faqat dumaloq yer ko'ramanmi desam, mashina bozor ham bor ekan. Let's go. Shu yerda mashina sotib olib, tezroq o'z joyimizga boramiz. Xo'p, kiramiz. Jamol kir. Xo'p, assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Karochda bizga mashina kerak edi. U qayerda? Uyning orqasida. O, lekin ovozingiz o'g'il bolanikiga o'xshaykan. Men bir mashinani ko'rib kelay, Jamol sen shu yerda turib tur. Let's go, uyning orqasida dedimi? Xo'p, okey. Wow. Wow. Okey, olaman. Karochda buni narxi qancha ekan? Bro, Yo, what, bro, qara fil. Men umrimda filni ko'rmaganman, sal yaqinroqdan ko'raylik. Yo, let's go, fil. Yo, what? Yo'qol, urib qo'ydi, qoch, bro. Yo, what? Yo. What? Yo, yaxshi ham reklama ekan. Qo'rqib ketdim-man. Yo, what? Tezroq reklama qilmasam bu film meni tinch qo'ymaydi. Karochdagi obunachilar, Abu Minecraft kanaliga tezroq obuna bo'lib qo'yinglar. Hozirda ularning 415 ta obunachisi bor. Kelinglar ularga 500 ta obunachi yig'ib beramiz. Agarda obuna bo'lish tugmasini bilmasanglar, mana bu yerda obuna bo'lish tugmasi bor. Yo, what? Qo'rqinchli film. Obunachilar tezroq obuna bo'lamiz. Kanal opisaniyada va kommentda ko'k selka orqali o'tib hozirroq obuna bo'lamiz. Va oxirgi videosida Hackerda salom deb yozib qoldiringlar. Men tezroq bu yerda ketmasam, mana bu film meni tinch qo'ymaydi. Iltimos obunachilar Obunachilar, obuna bo'linglar. Men bu yerda tezroq ketmasam, bu film meni o'ldirib qo'yadi. Hoy, nega? Senga ham reklama kerakmi? Unda mening Telegram kanalimga o't. Barcha ma'lumotlar описание da bo'ladi. Bro, короче, biza uy qurishimiz kerak. Buning uchun bizga taxta kerak. Xo'p, menda топор o'zimga yetar ekanda, o'zingda bormi топор? Menda faqat bittada. Let's go. Bor ekan u, bo'ldi, мужик, bor. Men ham daraxt olib kelay. Let's go. Yo, bro, keldingmi? Короче, olib kelgan taxtalaringni bersang, men shu yerdan uy qurmoqchiman. Wow, bir стак olmish turibdi. 3 стак olmish turibdi. Oh, let's go. Короче, sen boshqa ish bilan shug'ullanib tur, men shu yerda uy qurib turaman. Polni qilsak birinchi. Let's go. Okay, let's go. Okay. Xo'sh. Ya. Oh, okay, let's go. Aha. Bu yerdan ham pol qilsa. Yo, what? Bro. Wow, okay, let's go. Bitta yotoqxonani junini olib kelibdi. Okay, qo'yamiz, qo'yamiz, qo'shib tur. Qo'yamiz, Wo. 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 Bitta joyga qisib o'tirolmaysanmi? Endi o'zimga bitta yotoq qilsam, kechga mazza qilib uxlayman. Xo'p, mana, mana, let's go. Xo'p, mana bu yerdan qo'ysam, okay, yo. Yo, what, bro? Xo'p, bro, biza fermachilikni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Xo'p, bu yerga chiq, okay. Eshikni yop, sovuq kiradi. Mana bu yerdan biza ferma joyini quramiz, okay? Xo'p, sen shu yerdan fermaga tekislab joy qilaver, men qo'y, sigirlar olib kelaveraman. Xo'sh, okay, let's go. Men anavi teshikdan borib qo'ylarga qaraychi. A few moments later. Kelyapsizlarmi? Yo, what the fuck is that, bro, man? Yaxshi, ortamdan yuraveringlar. Go. Yo, what the Jamol, dahshat quribsan. Eshikni och, qo'ylar kelyapti. Kiringlar, kir, kir, kir. Okay, kir, kir. Tezlash kerak. Qarab o'tiribsan, nima qarab o'tiribsan? Let's go. Endi bizlarning qo'ylarimiz bor. Sen yo bu yoqqa chiqqan garang qo'ymisan sen? Okay. Wow, dahshat u, ha. Endi bizlar fermachilik bilan shug'ullanamiz. Nima uchun qo'y bo'lmayapti? Jamol kelmayapti chota. Anchadan beri yo'q uyda. Xo'p, qani? Kelyapti-yu. Qo'lida nimadir bor. Menimcha, o'to'lanlar olib kelyapti. Aytgan o'to'lanlar. Okay. Mana bu nima uchun qo'yilmayapti ekan? Asab, o keldimi? Yo'q. What the fuck? Buni nima olib kelding?